Assalomu alaykum hammaga. Coffee Gaming kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi video roligimiz sizlarga foydali bo'lgan video rolik bo'ladi. Ya'ni yangi kelgan Redeem kod haqida va u bilan nima olsa bo'ladi va nima qilsak bizga mana shunaqa narsa berish haqida bo'ladi. Do'stlar, bizani Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegramdan Coffee Gaming desanglar, mana kanalim chiqib keladi. 21 ming obunachisi bor kanal. O'sha yerda BS savdo, account savdolar, undan keyin cheatlar, konfliktlar, har xil odam ko'rsatadigan narsalar, qiziqarli videolar va eng muhimi lobbilar bo'lib boradi. Xo'p, video rolimizni boshlasak, biz birinchi bo'lib mana shu Redeem kodni kopirat qilamiz va tagidagi silkaga kiramiz. Men tashab qo'ygan kodni kopirat qilamiz va o'shani pastida sayt berganman. O'sha saytga kiramiz va saytga kirib turib, birinchisiga o'zimizni publiklightdagi ID'miz yozamiz. ID'miz yozib turib, ikkinchisiga biz kopirat qilgan o'sha Redeem kodni yozamiz. Üçüncüsiga esa berilgan yonboshdagi kodni yozamiz va shu bilan Redeem degan knopkaga bosamiz va mashinada chiqadi ismimizni va yana bir nimalarni yozadi. Shu bilan сразу publiklightga kiramiz va kirib qarasak bizda sabsheniyadan bir nima kelgan bo'ladi. Shu bilan ustiga bosamiz va bizga beriladigan narsani beradi. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar, menga Uzi skinini bergan. Bu Uzi skini kimga Uzida skini yo'q bo'lsa, o'sha skinni olib mashaqa qilish mumkin. Albatta, bu Redeem kodlar, hamma narsalar cheat config'lar aytganimdek, mana Telegram kanalimda bo'ladi, do'stlar. Xohlasanglar, mana shu Uzini ham sotib olishlar mumkin. Do'stlar, bugungi qisqacha video roligimiz shundan iborat edi. Hammaga rahmat, sizlar bilan Coffee Gaming bo'ldi. Standing tall, fear outweighed the person you are.